Assalomu alaykum, jurnalista va kanalimizga xush kelibsiz. Milliy teatrning kostyum texa bo'lim boshlig'i, fidoi va zahmatkash xodim Kamtarin va samimiy inson Dildoran Varva og'ir xastalikdan so'ng 47 yoshda bandalikni bajo keltirdi. COVID-19 ning navbatdagi qurboni bo'ldi. Alloh buyurgan taqdir ekan, marhumaning ortidan qoluvchilarga o'zi chiroyli sabr bersin. Rahmatlining oila a'zolariga, barcha yaqinlariga chuqur ta'ziya bildirib qolamiz. Alloh marhumaning manzil makonini shoyistay jannat qilib, oxirat saodatiga yetkizsin.